Otalarga assalom. Munisa va Motabar onalarga assalom. Chiroqlar charaqlab turgan Shuhrat bobo tantanalar saroyiga assalom. Kechamiz sababchisi Habibulloh Sofiya xonlarga assalom. Assalomu alaykum aziz mehmonlar, muhtaram mezbonlar, qadri baland qadrdonlar. Assalomu alaykum samimiy, oq ko'ngil, eng asosiysi mehmon do'st o'zbegi mahli. Piru badavlat otajonlar assalom. Duoyoy aziz onajonlar assalom. Mard va jasur og'a inilar, go'zal latofatga boy opa singillar. Bugun erta tongdan to'g'in dasturxon yozib, siz u bizga xush keldingiz degan shirin kalomlarini ayamasdan yugurib yelib xizmatimizda hoziru nozir bo'layotgan aziz imomuflar sulolasini hurmatli mehmonlari, muhtaram mezbonlari, barchalaringizni mana shunday bir faizli koshonada ko'rib turganimizdan benihoya xursandmiz. Azizlar, kimda-kim bizni da mana shunday yaxshi kunlarga, Allohim farzand to'ylarga, nabira to'ylarga yetkazsin deb yuragidan niyati bo'lsa, agarki qo'llaringiz bo'sh bo'lsa, guldiroz bir qarsaklaringizni kutib qolamiz azizlar. Rahmat, salomat bo'ling. Mana shu ko'taring kayfiyat sizni oqshom davomida aslo tark etmasin deymiz. Mana bugun azizlar, sarhadi zaminimni so'lim koshonalaridan biri bo'lmish. Betakror va jannat makon O'zbekistonimning fayzli, farishtali xonadonlarida imomuflar, sultonuflar sulolasida bugun kattagina shodiyona. Ya'ni kim Umursog' akamizni, Rashid bobolarini, Sabohat opamizni, Dilbar ayamizni jondan aziz farzandlari, Shohbozbek, Lolaxonlarni bugun farzandlari Habibullohni sunnat to'ylari. Sofiya xonni beshik to'ylarda siz davradoshlar bilan diydorlashib turar ekanmiz. Eng avvalambor to'y boshlarga, bobolarga, bo'jonlarga, otajon va onajonlarimizga farzand to'ylari muborak bo'lsin deymiz. Habibulloh Sofiya xon o'sib ulg'ayib O'zbekiston Respublikasiga munosib sodiq farzand bo'lsinlar. Kelajakda xuddi otajon va onajonlari, bobojon va bo'jonlardek fayzli farishtali, dinu diyonatda mustahkam, odobu axloqi benazir farzandlar bo'lib yetishlarini tilakdoshimiz. Mayli yomg'ir, mayli qor bo'lsin, to'y tomonga chorlar qadamlar, qayda bo'lmang xudo yor bo'lsin. To'yni yaxshi ko'rgan yaxshi odamlar, ko'rdim qancha qayg'uyu bazam, qoldimi men ko'rmagan damlar, bugun sizga qilaman ta'zim. To'yni yaxshi ko'rgan yaxshi odamlar, mayli keng u mayli tor bo'lsin. To'y tomonga chorlar qadamlar, qayda bo'lmang xudo yor bo'lsin. To'yni yaxshi ko'rgan yaxshi odamlar, bugun mana shu dargoh ostonasidan pok niyatlar ila qadam rajdaylagan butun davr ahliga, to'yni yaxshi ko'rgan siz qadrdonlarimizga, barcha to'y boshlarimiz nomidan barchangizga xush kelibsiz deymiz. Azizlar, kechamiz ochiq, dasturxon uzra tortilgan nozi ne'matlar barchasi siz davr ahliga muntazir. Mazza qilib, tanovvul qilib borishingiz mumkin. Oqshom ijodkorlarini davramiz boshida sizga tanishtirib bo'lsak, demak azizlar, bugungi to'yimizga mezbon qilayotgan shahrimizni, viloyatimizni eng oldi to'yxonalardan biriga aylanayotgan Shuhrat bobo tantanalar saroyini ishchi xodimlariga davramizni boshida o'z minnatdorchiligimizni izhor etib o'tamiz. Bugungi oqshomda bir umrlik video tasmalarga muhrlab borayotgan shahrimizni, viloyatimizni eng oldi video studiyosi, eng so'nggi dizayn, eng so'nggi rusumdagi video kameralar bilan jihozlangan, qolaversa bir-biridan malakali video tasvirchilarga ega bo'lgan Artur video studiyosi bugun sizning xizmatingizda. Bilingki, sifatli tasvir bu to'g'ri tanlov. Oqshomni sizning san'atga shinavanda qizingiz Nozimasi bilan birgalikda olib boramiz. Demak azizlar, bu oqshom kuy qo'shiqsiz o'tmaydi. Oqshom san'atkorlarga esa hech bir san'atkor yetmaydi. Demak, kutib oling davramiz badiy maydonida. Ajoyib iste'dodli xonanda serqirra ijod sohibi, millionlab muxlislar egasi, ham estradam klassika yo'nalishida qo'shiqlarini mahorat ila ijro etuvchi estradamizning yorqin yulduzi Soyibjon To'xtayevni guldiroz qarsaklaringiz sadosi ostida kutib olamiz azizlar.